Sofvon to'ramni ayollari chiroyli ayol bo'lmagan ekan, lekin soliha, yaxshi ayol bo'lgan ekan. Bir kuni Sofvon to'ram ma'lum ayaga, xotiniga, ayollariga aytibdilar: xonim, Alloh subhanahu va taolo chiroyini, jamolni taqsimlayotganda kech qolib qo'ygan ekanlarda, degan ekanlar. Ayolni zakovatini, javobini chiroyliligini qarang. Nimaga unaqa deyapsiz? U yoqmasam ana degan gapi yo'q. Javobning go'zalligini qarang. U So'faxon to'ram gapidan ham ayolning gapi go'zal. Ha, xo'jam, qarasam daryoda baxt ulashilayotgan ekan. Shu baxtni oldin olay deb chiroyga kech qolib qo'yganman degan ekan. Javobning go'zalligini qarang. Bu hikoyani aytganimdan men ularning avlodlari ranjimasa kerak, chunki bu bo'lgan va mashhur, biz ustozlardan eshitganmiz. Ibratli hikoya. وينشط ذاك السقيم.